Assalomu alaykum kanalim muxlislari. Bugun sizlar bilan juda ham mazali to'g'rili pirog tayyorlaymiz. Ustida bezes bilan. Marhamat, tomosha qiling. Buning uchun birinchi bizaga bitta limon kerak bo'ladi. Limonni pare-pare qilib to'g'rab olib, orasidagi urug'larini olib tashlashimiz kerak. Pare qilib to'g'raganda juda ham yupqa qilmanglar. O'rtacha qalinlikda bo'lsin. Urug'ini olib tashlaganimizdan keyin mayda bo'laklarga bo'lib olamiz. Limon ham bitta ishlatamiz, lekin katta limon ishlatamiz. Ali mayda kichkina limon bo'lmasin. Ekranda ko'rib turganimizdek, bo'laklarga bo'lib olamiz. Idishga solamiz. Yana bizga shakar kerak bo'ladi. O'zi aslida xamirga 100 gram shakar kerak bo'ladi. 50 gramini limonga solamiz va aralashtirib qolamiz. Bir pas qo'yib turamiz, limonni suvini chiqishini kutamiz. Bu paytda biz tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz. Tuxumlar xolodilnikdan olingan. Bizga 5 ta tuxum kerak bo'ladi. 5 ta tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz. Sarig'ini xamirga ishlatamiz, oqini xolodilnikka qo'yib turamiz. Yana bizga xona haroratida yumshatilgan shidrelleta kerak bo'ladi. Yumshoqqina bo'lsin. Mikserda 2 minut aylantirib olamiz. Shidrelleta ishlatamiz yoki sariyo ishlatamiz. Mikser bo'lmaganlar qo'l bilan sariyo yoki margaringa un soptirib, ushoq olib tayyorlashingiz mumkin. Mana endi tuxumni sarig'ini solamiz. 1 choy qoshiq iste'mol sodasi solamiz, 1 kichik tomchi uksus solamiz. Bu massani ham yaxshilab mikserlab olamiz. Mikser qilganingizda juda ham mayin, yumshoq massa hosil bo'ladi. Mana hozir biz limon suvini solishimiz kerak, hamda boyiga qolgan 50 gram shakarni solishimiz kerak. Limonni sitadan o'tkazib solamiz. Limonni nachinkaga kerak, suvni xamirga solamiz. Buni ham mikser qovaramiz. Endi bizga un kerak bo'ladi. Unni oldindan elab tayyorlab qo'ygan bo'lishimiz kerak. Unni bo'lib-bo'lib solamiz. Unni solamiz, lopatka yordamida aralashtirib olamiz. Keyin qolgan unni ham solib, lopatkani endi olib qo'yib, qo'limizda xamir qorib olamiz. Xamir qorganimizda xamir yumshoq bo'lishi kerak. Shuning uchun unni ehtiyot bo'lib solishingiz kerak. Qattiq xamir qilib qo'ymanglar. Xamirni ustini yopamiz, bir pas tindirib qo'yamiz. Ko'p tindirmaymiz. 10 minut, 15 minut. Bu paytda nachinkasini tayyorlab olamiz. Nachinka uchun bizga tvorog kerak bo'ladi. Quruq tvorogni ishlatasizlar. Mana ekranda ko'rib turganingizdek, tvorog quruq, suv bo'lmasin. Agar tvorog suv bo'lsa, dokadan o'tkazib yuboringlar. Shakar solamiz. Boyiga limonimizni solamiz. Hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Demak, ortiqcha narsa solmaymiz. Tuxum, kraxmal, shularni nazarda tutganda. Nachinka tayyor bo'ldi. Endi listimizni olamiz va xamirni solib list bo'yicha qo'limizda yoyib chiqamiz. Boya aytganimdek, xamir yumshoq, oson qo'lingizda listni yuzi bo'yicha yoyib olasizlar. Bu paytda duxovkani 180 gradusga yoqib qizdirib qo'ygan bo'lishimiz kerak. Qizib turgan duxovkada pishiramiz. Xamirni ko'rdinglar, chiroyli qilib qo'limiz bilan tekislab yoyib oldik. Endi ustidan nachinkani solamiz. Xamirni yoyganimizda mana chetlaridan ozgina devorlari bo'lsin. Listga devor olib yoyinglar. Chunki ichiga nachinka solamiz. Men xamirni 400 gram margaringa qordim. List razmeri 30 ga 36 cm. Agar list razmeri kichkina bo'lsa, xamirni 300 gram margaringa qorasizlar. Nachinkani solib tekislab oldik. Mana endi duxovkaga joylashtiramiz. 25 minut pishirib olamiz. Pirog duxovkada pishayotgan paytida xolodilnikdan tuxumni oqini olib, bir chimdim tuz sepib, ko'pirtirishni boshlaymiz.
Tuxumni oqi oppoq pik holatga kelguncha ko'pirtirib olamiz. Keyin sekin-sekin shakar solishni boshlaymiz. Ya'ni azginadan solamiz, ko'pirtiramiz. Mana shuna qilib bezent tayyorlab olamiz. Hozir limon suvi soldim, 1-2 tomchi limon suvidan sovaramiz. Bezent tayyor bo'ldi. Bezeni nasadkali konditor qopchaga solib tayyorlab olamiz. 25 minutda oldim. Mana endi bezeni quyamiz. O'zimizga qulay qilib joylashtirib olamiz. Listni mana konditor qopchasiga solib oldim. Yulduzchali nasadka. Endi chiroyli qilib shakl berib bezeni chiqarib olamiz. Bu qanaqa shakl berib chiqarishingiz o'zingizga bog'liq, o'zingizning fantaziyangizga bog'liq. Savol tug'ilishi mumkin. Issiq pirogni ustiga beze qo'yish mumkinmi deb? Ha, mumkin. Mana hozir men duxovkadan oldim. Issiq holatida bezeni quyib chiqaman. Mana shu tarzda bezeni quyib olamiz va yana duxovkaga 20-25 minutga joylab olamiz. 20-25 minut pishirib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Usti qattiqroq bo'ladi, ichi yumshoq bo'ladi. Ichi xuddi suflega o'xshaydi. Pirogni sovutib qo'yamiz. Sovigandan keyin pirogni kesamiz. Kesayotganda pichoqni qaynoq suvga botiramiz, sochiqchaga artamiz va kesamiz. Xohlagan shaklda kesib olamiz. Mana bo'laklarda sizlarga ko'rsatyapman, juda ham chiroyli. Hozir endi yeb ta'mini ko'ramiz. Mana bu suflega o'xshagan joyi. Beziga o'xshab qattiq bo'lmaydi, yumshoq suflega o'xshagan bo'ladi. Xamir pisochni orasida limon bo'laklari bor, juda ham mazali. Sizga ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya etaman. Mana bu har xil shaklda kesishingiz mumkin. Mana orasida ko'rasizlar, limonlari ko'rinib turibdi. Agar nachinkani solganingizdan keyin bir yo'la bezeni qo'yib, bir yo'la pishiraman desangiz, unaqasiga ham bo'ladi. Faqat unda bezesi qattiq bo'ladi. Bunaqa suflega o'xshab yumshoq bo'lmaydi. İki xil yo'nalishda tayyorlasangiz bo'ladi. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. Albatta, to'g'ri pirogni tayyorlab ko'ring. Sizga video yoqqan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, like bosinglar. Men juda ham minnatdor bo'laman. Xayr, salomat bo'ling.